aka. Ha, Oyim mendan xafamini deyman-de. nimaga unaqa deyapsan? Vafotlariga 4 yil bo'pti. Bir marta bo'lsa ham tushimga kirmabdilar. Oyim qabrlarning boshida bunaqa gaplarni aytishing yaxshi emas. Oyim sog'indingmi? Juda. Ularni ko'rging kelyaptimi? Yo'lda bir joyga olib boramiz. Rahmat. Esingdami? Oyim issiqnom bilan qaymoq yeyishni yaxshi ko'rardi. Unutib bo'larkanman aka. Onam o'z qo'llari bilan issiqnom yopganlarida birinchi kimga jo'natardilar? Sizgami? Yo'q, xolamga yuborardilar. Shunda hozir xolamlarga ketamizmi? Hozir xolam bilan ko'rishganimizda ularni mahkam bag'ringga bosib chiq. Assalomu alaykum xolajon. Va alaykum assalom. O'zim o'rgilib ketay, voy jonlarimdan. Xolajonim. Voy bolajonlarim, kelganinglar shunaqa ham yaxshi bo'ldi. Bugun sizlarni eslab turgandim. Senga bilan qolgan yodgorlarim sizlar. Juda ham xursand bo'ldim. Xuddi senimga o'xshaysan-dek. O'zingsan bolam. Seni ko'rsam senim ko'rgandek bo'laman. Qalay? Oyim ko'rgandek bo'ldingmi? Shuning uchun siylay rahim degan narsani uzish kerak emas. Xoladan onani isi keladi. Xolamga qaraganimda ularning yuzlarida onam kulib turgandek bo'ldilar. Endi dadamni ham ko'rging kelyaptimi? Amakimnikiga boramizmi? Ketding.